Alloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda bir marhamat qilib aytadi: "Man ja'ala al-humuma hamman wahidan, kafahu Allohu ma hammahu min amri dunya, va man shaghalathu hammuhu ahwal ad-dunya, lam yubali Allohu ta'ala fi ayyi awdiyatin nari ahlakahu." Insonda g'am bo'ladi. Hamma odamda g'am bo'ladi, aytdik. Beg'am odam bo'lmaydi o'zi. Aqli joyida. Hamma g'amlarini dedi Rasululloh. Dunyodagi hamma g'amlarini bitta g'amga almashtirib olsa bitta odam. Ya'ni Allohni rozi qilishlik g'amini birinchi o'ringa qo'yib, boshqa g'amni surib qo'ysa, boshqa g'amlarini yechimini Alloh taolo o'zining zimmasiga oladi dedi. Siz Allohni rozi qilaman deb Alloh aytgandaqa yashang, Alloh aytgandaqa tijorat qiling, Alloh aytgandaqa muomala qiling, Alloh aytgandaqa yuring. Alloh boshqa hamma problemingizni hal qilib beraman deyapti. Va ishonmaymizmi bunga? Agar kim mana shu g'amni qilmasdan boshqa g'amlarni qiladigan bo'lsa, Alloh o'zi biladi qaysi azob bilan azoblashligini.